Авторский kremlarimni ustida обзор imiz davom etadi. Demak, navbat SPFlarimga. Demak, 20 yillik tajribam bilan sizga aytaman. Mana shu men tayyorlab kelayotgan bir necha yildan beri va hamma xalq olib ishlatayotgan mana shu SPFim premium качество. Premium качество dagi 750 ming so'm, 50 dollar, 60 dollarlik любой профессиональный krem bilan bir xil ishlaydi. Ishlatib yurgan odamlar kommentariyga chiqingda, yozing haqiqatda. Qo'rqmasdan bemalol yuzinglarga olib ishlatinglar. 50 milligrammdan iborat, 250 ming so'm, 100% original, 100% premium качество. 250 ming so'm, 50 milligramm. Bemalol 650 ming so'mlik premium качество bilan bir xil ishlaydi. Olib ishlatib ko'ring. Bitta olasiz, 250 ming so'm. Qila olganim sizlarga mana yordamim. Ikki dona olasiz, 200 ming so'mdan olasiz. Ikkita olsangiz, 200 ming so'mdan, uchta olsangiz, 180 ming so'mdan. Boshqa ustupka qilolmayman, chunki buni, qizlar, bitta narsani tushuninglar: enidan ham, bo'yidan ham moddalarni, ingrediyentlarni shunaqa urib tashlab, sizga 50 ming so'mga ham chiqarsam bo'lardi. Yo'q, men o'zimni qadriyatim bor, meni o'zimni darajam bor, meni mahsulotlarim borgan joyiga yuzimni oqlab ishlab berish kerak. Ya'ni meni qadriyatim mana shu. Hamma bor kuchimni men sifatga, birinchi o'rinda sizni foydangizga ishlayman. Sifatga judayam urg'u berganman, qizlar. Mazza qilib ishlatinglar. Demak, bitta olasiz, 250 ming so'm, ikkita olasiz, 200 ming so'mdan olasiz, uchta olsangiz, 180 ming so'mdan olasiz. 50 milligrammdan iborat. Bunisi bundan farqli salgina, ya'ni yoshi katta ayollar uchun, 40 dan 40, 50 yoshli ayollar uchun xuddi o'sha SPF, bo'shliqlarni to'ldiruvchi ingredientlari bor, ya'ni ajinlarni ketkazadi. Demak, mana buni o'zida ham oqartiruvchi, namlantiruvchi, oziqlantiruvchi, terini yaltillatib lifting beruvchi полный ingredientlari bor va buni ichidagi SPF 100 foizlik, 100 foizlik. Olasiz, olasizlar, ishlatasizlar mazza qilib. Endi yuzimiz ishlatgan vaqtimizda bo'ynimiz, qo'limiz, oyog'imiz esimizdan chiqmasligi kerak. "Nargiz opa, bo'ynimni, qo'limni, oyog'imda ham oladigan bo'lsam, профессиональный SPFdan to'rtta to'rtta olishim kerak, 50 dollardan 200 dollarga olishim kerak, man muncha pul topolmayman", deyishingizni bilaman oldindan va bu bir necha yillik tajribamdan ko'rib kelyapman. Shuning uchun man 200 milligrammligini ham chiqarganman. Demak, yuzimiz, bo'ynimiz, qo'limiz, oyog'imiz qolib ketmasin. Oppoqqina, kuydirmasdan, ajin tushirmasdan. Kuygan terida nafaqat qorayish, balkim ajin ham tushib ketadi, bilasizlar. Bitta ola, 50 milligrammdan iborat, 250 ming so'm bitta olsangiz, ikkita olsangiz, 200 ming so'mdan, 400 ming so'mga ikkita olasiz. Uchta oladiganlar uchun 180 ming so'mdan. Daraja premium качество, qizlar, e'tibor beringlar qayta qayta shu gapimga. Ho'p, bunisi 40, 50 plyus bo'shliqlarni to'ldiruvchi ingrediyenti bilan ozginagina farq qiladi. Bu 350 ming so'm, 50 milligrammdan iborat. Yuzimiz, bo'ynimiz, qo'limiz, oyog'imiz uchun 200 milligrammdan iborat bo'lgan premium darajasidagi SPF bor yo'g'i 650 ming so'm. Ishoninglar, 2 million so'mga ham arziydi. Ishoninglar, 2 million so'mga ham arziydi. 650 ming so'm qilib qo'ydim hamma uchun. Onam uchun ham, opam uchun ham, og'aynim uchun ham, xalq uchun ham, opa singlim uchun ham, o'zim uchun ham, hamma uchun chiroyli narx qilib qo'ydim va 200 milligrammga ko'tardim. Sifati bomba, premium качество darajasini oshirsam oshirdim, tushirmadim, qizlar. Mana sizlarga shuncha imkoniyat. Agar premium качество dagini ololmasalaring, premium darajasidanda kerak bo'lsa ziyod ishlaydigan mana meni SPFlarim 100%. Yuzingiz yosharadi, yaltillash paydo bo'ladi. Kuymaysiz, ham oqarasiz, dog'lar ham ocharadi, ajinlar ketadi, umuman kuymaysiz, oppoqindan chip chiroyli bo'lib qishgacha chiqib borasiz. Oling va o'z vaqtiga ishlating. Garantiya, xudo xohlasa, inshaalloh, umuman kuymaysiz. Kimga kerak bo'lsa, faqatgina mana shu ishonchli raqamlarga telefon qilasiz va sotuv bo'limida faqat o'zim o'tiraman. Bizda hech qanaqa sotuv menejer o'tirmaydi, faqat o'zim o'tiraman va o'zim boshqaraman. Mana shu ishonchli raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. O'zbekiston bo'ylab доставка miz bor.